Barçaga selamun aleyküm. Hayırlı keç. So welcome to another webinar with Uskol. Alright, so yep, it's high time we started. It's 19:30, so we're not going to wait anyone. Hop, man bu oxirgi chatda yozilgan qani qo'shiling deb yozilgan xabarga man savol bersam o'shani kommentariyasida yozib qoldiramiz. Xo'sh, auditoriya bilan ishlanadigan joylar bor webinarimmi? Sizlarga savol beraman. Qanaqadir noqulayliklar bo'lsa, mana shu kommentariyada yozib qoldiringlar, men telefonimdan u kommentariyalarni o'qib javob berishga harakat qilaman. Okay guys, if you are you ready actually? Ağzım yaxşı eşitilyapdı mı? So alright. For some reason I cannot see myself. Okay. So yeah. Then yeah, we can start. Alright. So hammaga hozir welcome to a webinar with Uskol speaker Mr. H ko'rinyaptimi? So ekran ko'rinmayapti. How come? I'm sharing it. Just let me fix it. What about now? Welcome to a webinar with Uskol speaker Mr. H degan page ko'rinyaptimi hammaga? Oriyat ko'rinmayotganlar yoki ovoz qanaqadir muammolar bo'layotgan bo'lsa, menimcha bu sizlarning internetingizdan. So check your internet, please get to a point where the internet connection is better. So now I'm going to start without further ado. All right, bismillah. So today I would like to teach I'm going to switch to Uzbek. Bugun xudo xolasa sizlar bilan inversion mavzusini ko'p chiqamiz. Inversionni professional darajada, umuman general Englishda ham, IELTSda ham ishlatish va ko'cha ingliz tilida ham gaplashamiz. Har kunlik hayotimizda qanaqa o'rni bor, qachon ishlatsa bo'ladi, o'zi u nima, rasmiy narsami, yo'qmi, shu narsalarni ko'rib chiqamiz. Demak, bugungi webinarimiz mavzusi inversion edi. So, what you will learn today? First, we will learn what inversions are. Second, why you need inversions? Hop, inversionlar o'zi nimaligini ko'rib chiqamiz. Keyin, nima uchun sizga inversion kerakligini ko'rib chiqamiz. Undan keyin inversionni o'zi qanaqa qilib yasash kerak? Qanaqa qilib biz inversion tuza olamiz o'zi? Struktura jihatdan o'rganib chiqamiz. Va mana shu o'rganganlarimizni recap qilamiz. Ya'ni bitta takrorlab olamiz, bitta mashq bajaramiz. Kim qanchalik tushundi, o'shani tekshirib olamiz va o'sha webinardan nima o'rganganingizni aniqlab olasiz o'zingiz uchun va men uchun ham qanchalik sizlarga tushuntira oldim, shu narsani ham ko'rib olaman, analiz qilib. Demak, tayyor bo'lsanglar, unda boshladik. Bismillah. What is an inversion? Inversion o'zi nima? O'zbekchada menimcha inversiyaga to'g'ri keladi. Bu narsani sizlar juda ham ko'p ko'rgansizlar hayotingizda va shu kungacha masalan ingliz tili bilan shug'ullanib yurgan bo'lsangiz, albatta bu narsani ko'rgansizlar, ishlatgansizlar, faqat uni inversion ekanligini bilmagan bo'lishingiz mumkin. Inversion is a structure that emphasizes the information that a speaker conveys. Ya'ni inversion bu shunaqa strukturaki, gapirayotgan odam berayotgan ma'lumotiga urg'u beradi. Ana shu berayotgan ma'lumotini ma'nosini kuchaytirib beradi. Unga urg'u beradi. Oddiygina gap emas, qanaqadir bir bo'rttirish ma'nosi yoki juda ham kuchli bir o'shanga nima desa bo'ladi, udareniya berib turib aytayotganda inversion ishlatiladi. They make the meaning stronger. Ular ma'noni kuchliroq qilishadi. So you have seen or used the inversion a lot, but you may not know it. Siz o'z shu ingliz tili nima desa bo'ladi, karyeringizda, ingliz tilini o'rganish hayotingizda jarayonda ko'p ko'rgan bo'lishingiz kerak inversionni, lekin uni nimaligini bilmasligingiz mumkin. Mana oddiy qilib hozir tushuntirib beraman o'zi inversion nimaligini. So
This is a simple sentence, right? Affirmative sentence. Yani bu darak yapımız. I have done my homework. Present perfect'teki darak bo'lishlik gap. Endi buni inversion holati qanaqa bo'lardi? Da ko'pchilik bilib turgandek, savol holati bo'ladi xolos. Ya'ni have subjectdan oldinga o'tamiz. Have you done your homework? Have you done your homework? Vazifangizni qildingizmi? Mana bu yerda so, mana bu yerda mana I have done my homework bu positive gap, affirmative gap bo'lsa, ya'ni darak gap bo'lsa, mana shuni savolga aylantirishim inversion deyiladi. Lekin biz sizlar bilan bugun o'rganmoqchi bo'lgan inversion turi bu emas. Biz sizlar bilan sal boshqacharoq advanced turoq inversion ko'rib chiqmoqchimiz. Inversion degani o'zi inversiya, ya'ni aylantirish. O'rnini almashtirish. Endi bu o'zi barcha savollarda biz inversiya ishlatamiz. Lekin bugun sizlar bilan ko'rib chiqadiganimiz savol ma'noni beradigan inversion emas, gapga urg'u beradigan, ya'ni professional advanced darajadagi inversion ekan. So, before that, I'm gonna show you a movie. So, bu qaysi kinoligini barcha bilsa kerak. Juda ham mashhur bo'lgan The Lord of the Rings. Uzuklar hukumdori. A lot of people are saying that the screen is not visible. Why? Screen is not visible. Why? Hozir ekran hech kimga ko'rinmayaptimi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xuddi yaxshimisiz, yaxshimisiz, xolajon. Bitta iltimos, mana shu joyda polnisi siz chiqib ketib, 1 minut bitta chiqib ketib, yana qaytib kirib qo'shiling. Keyin o'quvchilardan so'ring, xo'p? Polnisi chiqib ketingda hozir, yana qaytib qo'shilib, yana qaytib yoqing, xo'p? Chunki hozir juda ko'p shunaqa muammo bo'pti. Qaytib ana qilish qovurish kerak, aytvorish kerak. Qo'shilib olishingiz kerak. Hop, shuna qiling, qo'shilib, menimcha bu safar yaxshi bo'lib ketadi. Hozir streamni o'chiraymi yoki prosta chiqib kirsam bo'ldimi? Uni o'zi chiqib ketingda video chatdan yana qaytib qo'shilib, qaytib boshlang hamma narsani. Qaytadan boshlaymiz. Qaytadan boshlagandan keyin hozir ustozimizga kirib ko'rsatadilar. Hozir o'zingizlar ko'rinishi bilan ustozlardan so'rash bilan aytasizlar. Ko'rinmayaptimi yoki yo'qmi? So, what about now, guys? Is it visible now? Ovoz yaxshi boryaptimi va ekran endi ko'rinyaptimi? Ba'zilar yo'q, ba'zilar ha. Endi ko'rindi. Endi bemalol bosing. Endi ko'rindi. Boshidan, faqat boshidan iloji bo'lsa, o'sha webinaringiz o'zini, ya'ni tanishtirmasdan webinar o'zini, ya'ni inversion mavzusidan qaytib boshlang. Bolalar bemalol oxirgacha ko'rishadi. Xo'p. All right. So, today's lesson was inversion. Bugungi o'tadigan mavzuimiz inversion edi. Inversion o'zi nimaligini tushuntirib ketishim kerak. Bugun sizlar bilan ko'rib chiqadigan, ya'ni bugun sizlar mana shu webinardan oladigan narsalar inversion nimaligini o'rganasizlar. What inversions are and why you need inversions. Nima uchun sizga kerak? Ham umumiy ingliz tilida, ham academic ingliz tilida, ya'ni IELTS'da ham ishlatishda, speakingda, writingda ishlatishingiz mumkinligi va ishlatsangiz qanaqa sizga foydasi bor, bu narsalar haqida gaplashamiz va umuman olganda ko'chada ingliz tilini umuman ishlatayotganingiz, umumiy ingliz tilini ishlatayotganingizda ham inversionni qanaqa o'rni borligini ko'rsatib o'tmoqchiman. Ularni qanday yasash kerak? Struktura jihatidan qanaqa yasaladi, nima qilib yasash kerak, nimalarga e'tibor berish kerak? Conditionallar bilan ham daje inversion ko'rib chiqamiz. Bundan keyingi webinarga bog'liq bo'lgan mavzu ham. Va webinar oxirida o'zgina mashq qilamiz, shu ko'rganlarimizni, o'rganganlarimizni bitta sinab ko'rib olamiz. Qanchalik tushundik? Bu o'zingizlar uchun webinardan nima o'rganganingizlar va men uchun qanchalik o'rgata oldim. All right, so let's start.
What is an inversion? Inversion bu. Hop. Oddiy qilib aytganda, o'rnini almashtirish deb tarjima qilamiz, ya'ni inversiya bo'ladi o'zbek tilida. Ya'ni bu holatda biz inversionni sizlar juda ham ko'p ko'rgansizlar hayotingizda, umuman ingliz tilini ishlatayotganda, gap tuzayotganda juda ham ko'p ko'rgansizlar, lekin uni inversion ekanligini, ya'ni bu grammatik jihatdan qanaqa atalishini bilmasligingiz mumkin. Lekin bu narsani to'g'ri bilaman, hamma ishlatgan, chunki mana bu I have done my homework oddigina darak gap bo'lsa, affirmative sentence bo'lsa, buni savolga yasa, savol holatini yozishimiz inversion hisoblanadi. Ya'ni biz nima qilyapmiz? Mana bu have subjectdan oldinga o'tib, inversion holatini yasayapmiz. Ya'ni invert qilyapmiz. Joyni o'zgartiryapmiz. Mana bu narsa inversion deyiladi. Lekin biz sizlar bilan bugun ko'rib chiqadigan mavzuyimiz Oh my god, kino turibdi. What about now? I'm sorry. Kino da qolib ketibdi-da? Yeah. Xo'p, bugun sizlar bilan ko'rib chiqadigan mavzuyimiz mana bunaqa oddiygina gap bilan tuziladigan, savolga aylantirib qo'yadigan inversion emas. Gaplarni oddiy zamonlarning savolini yasash o'rganishim yo'q. Bugun sizlar bilan o'rganadigan inversionimiz advanced inversion, ya'ni nima bo'ladi? Akademik holatda ishlatiladigan inversion va bu inversion gapga urg'u beradi. Gapda berilayotgan ma'noni kuchaytirib beradigan inversion hisoblanar ekan. So now let's get started. Ovoz pas. Oh, okay. So manimcha sizda xolos. Bakir, qarang, bemalol o'tib ketavering. Ovozingiz past, naqa SMS-larga e'tibor qilmaysiz. Bemalol boshlab ketaverasiz, bunda muammosi yo'q. Davom ettirib, sekin-sekin o'sha iloji boricha o'sha faqat demonstratsiya ekranini yoqib o'tib ketsangiz, unda u tarafdan ham foyda bo'ladi. Bolalar bemalol ko'rishadi, ovozingizni eshitishadi. Thank you. So, let's see how English people have they use inversion in the real life. Hammaga mashhur bo'lgan kino, menimcha ko'pchilik yoqtiradi, The Lord of the Rings, right? And pay attention to the subtitles, okay? This is the video from YouTube with subtitles. Pay attention to the subtitle. The dwarf I met in Bag End would never have gone back on his word. Would never have doubted the loyalty of his kin. Do not speak to me of loyalty. Throw him from the rampart! Do you not hear me? I will do it myself! Curse you! No! Curse be the wizard that forced you on this company! You don't like my burglar! Then please, don't damage him. Return him to me. You're not making a very splendid figure as king under the mountain, are you? Thorin, son of Thren. Never again will I have dealings with wizards. So look at the sentence, guys. Never again will I am. Actually, not am. Will I. I don't know, like. Never again will I am dealing with wizards. It is grammatically wrong. It should be like never again will I be dealing with wizards. So in this sentence, man bu gapda qaranglar, savol holatda gap tuzilgan, lekin so'roq qo'yilmayapti. Chunki bu man bu qirol Thorin savol berayotgani yo'q. Bu endi boshqa hech qachon man bu sehrgarlarga ishonmasligini, ular bilan dogovor qilmasligiga urg'u bermoqchi. Biz shunchaki aytishim mumkin, I will never deal with wizards deb turib aytishim mumkin. Men boshqa hech qachon sehrgarlar bilan dogovor qilmayman, ya'ni sulh tuzmayman deb turib oddiygina gapda aytishim mumkin. Lekin mana bunaqa inversion ishlatganida nima desa bo'ladi? Juda ham kuchli urg'u berib turib, xuddi qasam ichaman deganday ma'no chiqadi. Men boshqa hech qachon sehrgarlar bilan bitim tuzmayman deyapti. Tarjima o'zbek tiliga bir xilda tarjima chiqaveradi. Ingliz tilida lekin I will never deal with wizards degan qismini
never again ni gapni boshiga olganimizda mana shu gapga urg'u beryapmiz. Mana bu narsa mana kinolarda ishlatilyapti va inversion bu rasmiy narsa, norasmiy, informal yoki nima desa bo'ladi, sheva deb o'ylamanglar. Bu 100% totally formal, literal. You can even use this in your IELTS essays. Yana bitta anaqa ko'rsataman. Yana bitta example ko'rsataman. Keyin shu bilan anga o'tib ketaveramiz. So where is it? Just a second. Okay, we don't need this. Yep. So here, pay attention again to the subtitle. Subtitle ga qaraymiz. Don't ignore me, Severus. We both know Lord Voldemort has ordered the Malfoy boy to murder me. But should he... So look at this sentence. But should he fail, I should presume the Dark Lord will turn to you. Should he fail? Is this a question? What do you think? Savol beryaptimi? Should he fail deb turib madal bilan savol beryapti deb o'ylaysizmi? Yo'q, bu yerda umuman savol beryotgani yo'q. E'tibor bersanglar, gap oxiri nuqta bilan tugayapti. Va bu ham anaqa rasmiy ishlatishyapti. Britaniyaning kinosi Harry Potter rasmiy kino, bu yerda Shakespeare ishlatishmagan. Timbole bu Britaniyaning kinosi bo'lgani uchun bu yerda original, haqiqiy ingliz tilini ishlatishadi. Tabiiy ingliz tilini ishlatishadi va rasmiy ingliz tilini ishlatishadi. Men bu narsani agar siz speakingizda yoki writingizda ishlata oladigan bo'lsangiz, mana shu strukturani вот bu уже advanced darajada ekanligingizni bildiradi. Endi faqat inversion bilan advanced darajada ekanman deb turib, 10 ta gap aytganmisiz, 9 tasi inversionni aytib qo'ymasiz kerak. Range bo'lish kerak, har xillik bo'lish kerak. Orasiga bitta inversion qo'shib qo'ysangiz, shu nur ustiga alon nur bo'ladi. Bu yerda mana bu should he fail bilan berayotgan narsa bu conditional bilan inversion tuzgan holati. Buni hozir shu webinar davomida o'rganib chiqamiz. Va yana bitta ishlatgan But should presume the Dark Lord will turn to you. You must be the one to kill me, Severus. It is the only way. Only then will the Dark Lord trust you completely. Must be the one to kill me, Severus. It is the only way. Only then will the Dark Lord trust you completely. Is this a question? No, this is not a question, but this is the inversion because the Dark Lord will trust you degan will trust you completely degan gapi anaqa o'rnini almashtirgan inversiya qilganda will subjectdan oldinga o'tyapti va mana shu gapga endi faqatgina shunda o'sha yovuz hukmdor senga butkul ishonadi degan gapga urg'u beryapti. Al shunchaki if you do this then the Dark Lord will trust you completely. Shuni qilsang, o'sha Dark Lord senga to'liq ishonadi degan oddiy gap boshqa-yu, mana bu strukturada aytilgan gapni o'sha siz eshitayotgan odamga, siz ma'lumot yetkazayotgan odamga yetib borishi urg'usi ancha kuchli bo'ladi. Only then will the Dark Lord trust you completely. Faqat shundagina, boshqa yo'li yo'q Dark Lordni bunga ishonish. Boshqachasiga Dark Lordni ishonchiga kirishi yo'li yo'q. Faqatgina shu yo'l. Ya'ni faqat mana shu yo'l bilangina uni ishonchini qozonish mumkin ekanligiga urg'u beryapti bu struktura. Oddiygina will subjectdan olinga olib o'tish orqali inversion yasashyapti va shunaqa urg'u berishyapti. All right. That is enough for movies. Kino tugadi. Now let's get back to academic part of our webinar. So where we stop it? Yes, what is an inversion? Inversion nimaligini ko'rib oldinglar. Qanaqa holatda bo'lishini. So yeah. Endi inshodagi ishlatiladigan holatini ko'raylik. Tak, mana bu insho ila masalan 4 section bo'yicha, 4 ta qism bo'yicha baholanadigan bo'lsa, bitta qismi grammar range and accuracy degan qismi bo'ladi. Bu yerda siz grammatikangiz va uni qanchalik akkuratni, ya'ni shu tartibli holatda ishlata olishingizga qarab turib ball olasiz.
Mana shu bitta sectionida mana qaraylar 5 da nimalar bor, 6 da nima bor, 7 da nimalar bor va mana bu 8 ga qaraylik. Men hammasiga hozir to'xtalib o'tish niyatim yo'q. It will be a waste of time. Just look at the band 8 description. Language to focus information. Cleft sentences and or inversion. See? Even in band 8 it says if you can use inversion that means like you are high level. Again, 8-lik darajadagi inshoda inversion ishlatsangiz shu darajangiz yuqori ekanligini ko'rsatadi deyapman-da, lekin bu degani endi polni gapni boshidan oxirgacha introductiondan to conclusiongacha inversion ishlab chiqish degani emas. You should have range of grammar. Qaraylar, mixed conditional bo'lish kerak. Iloji bo'lsa, majburlab tiqish shart emas. Iloji bo'lsa, vot sharoit bo'ldimi, shuni ishlatishga imkon bo'ldimi, mixed conditional ishlating. Participle clause ga ishlatishga imkon bo'ldimi, mana bu uchun ishlating. Inversion ga mos keladigan gap bo'lib qoldimi, sharoit shunaqa bo'lib qoldimi, mavzumi qanaqadir yo ideya kelgan bo'lsa, vot o'sha ideyangizni inversion bilan bera olasizmi? Ishlating. Har xil range ko'rsating. Ya'ni inversion mana bularda yo'q. Bularda ishlatish yo'q, mana 5, 6, 7 lik darajada. Inversion bu o'sha 8 oladigan, 8 ga tortadigan, insholarda kutiladigan grammatika. Tushundinglar qanchalik akademik, qanchalik muhim narsa ekanligini. That is why you need inversions. You need to learn inversions. Now, let's talk about how to make an inversion. Men ba'zan inglizcha, ba'zan o'zbekcha gapiryapman. Menimcha bu hech kimga muammo bo'lmayapti. So, first way is to reverse the structure, yani strukturani aylantirish, yani o'sha savol holatini yasash. Lekin bu savol holatini yasaganimiz bilan gapimiz savol bo'lib qolmaydi. Hozir mana ikkita kinoda ko'rganingizdek, ikkita example, uchta example ko'rdinglar, Harry Potterda ikkita, Lord of the Ringsda bitta. Bunda savol ma'no chiqmayapti. O'sha ma'no darak holatida turibdi, faqat urg'u berilyapti. Ya'ni siz o'sha fe'lni subjectdan oldinga o'tishingiz kerak. Agar 2 ta 3 ta fe'ldan iborat bo'ladigan bo'lsa, masalan, will have been, ya'ni future perfect continuous holatda kelyapgan bo'lsa, bunda o'sha birinchi yordamchi fe'lini will o'zini subjectdan oldinga olib qo'ysangiz bo'ldi, qolgani o'z holatda turaveradi. Demak, birinchi qiladigan ishimiz reverse the structure, ya'ni strukturani aylantirish kerak ekan. Ikkinchi qiladigan narsamiz bizga ikkinchi kerak bo'ladigan narsa inversion qilyapganda maxsus so'zlar bo'ladi. The words that have restrictive meaning. Taqiqlovchi yoki negative ma'no beruvchi so'zlar. Bular adverblar hisoblanadi. Adverbs. So, when we use a negative adverb or adverb phrase at the beginning of the sentence. Okay. Demak, maxsus adverb so'zlarimiz, ya'ni o'sha ravishla kerak ekan, usually mostly adverbs of time. Ya'ni payt ravishlari ishlatiladi. Payt ravishlari ishlatiladi. Ularni gapni to'liq boshiga ko'chirib qo'yish kerak. Odatda payt ravishlari gap oxirida keladi yoki ikkita fe'lni o'rtasida keladi. Endi buni biz to'liq gapni boshiga ko'chirib o'tish orqali qilar ekanmiz. Demak, ikkita narsa. Birinchisi strukturani savol holatiga aylantirish, ikkinchisi adverb of time'ni umuman adverbni, negative adverbni gapni boshiga ko'chirib o'tish. Keling endi ko'raylik buni. Seldom have I seen such a beautiful work. Mana bu yerda A artikl qolib ketibdi. Xo'p, bu yerda work asar ma'nosida olganman. Qanaqadir bir asar. Right? You understand, right? It's like someone has written, for example, Harry Potter kitobi bu bitta work, John Rowling ishi, ya'ni asar degan ma'noda. Seldom have I seen such a beautiful work degani man bunaqa go'zal asarni kamdan-kam ko'raman degan ma'no. Buni bu yerdagi mana bu seldom o'zi aslida mana bunday holatda kelishi kerak. Mana bu pastidagisi I have seldom seen such a beautiful work degan gapimiz anaqa. Bu oddiygina o'sha darak gapimiz. Ну like normal sentence. I have seldom seen such beautiful work. Bu yerda ham artikl qolib ketibdi. Bu yerda esa mana shu seldom bu adverb, negative adverb kamdan kam, ya'ni negative ma'no beryapti. Yoki taqiqlayapti. Uju har kuni ko'raman degan ma'no bermayapti, qisqartirib beryapti, restrict qilib beryapti. Mana bu har kuni ko'raman, kamdan kam ko'raman. Mana bu har kunidagi degan ma'noni bir qisqartirib kamdan kamga olib kelib beryapti. Mana bu restrictive ma'no beruvchi adverb bilan seldom anaqa inversion tuzyapmiz. Seldom ga gapni boshiga oldim.
I have seen bo'lsa, mana bitta, ikkita fe'ldan iborat. Seen o'zi haqiqiy fe'l, have esa buning og'izlari, ya'ni yordamchisi. Yordamchisini o'zini gapi boshiga olib chiqdim, bo'ldi. Shuni o'zi aytadi. Keyin bu tomoni qanday bo'lsa, o'shandagicha ketaveradi. Has seldom be qoldim, have be qoldim. I seen such a beautiful walk ketaveradi. Seldom have I seen such a beautiful walk. Bu yerda seldom gapi boshda kelyapti va biz shuning uchun ham inversion ishlatyapmiz. Bu ish qanchalik go'zal ekanligiga urg'u beryapti deb yozganman explanationida. Endi bu yerda seldom bu o'zini o'sha odatiy joyida turibdi, shuning uchun biz inversion ishlatmaymiz. Bu yerda hech qanaqa maxsus yoki kuchaytirilgan ma'no yo'q. So, let's move on. Mana bu sizlar kerak bo'ladigan o'sha aksariyat eng ko'p ishlatiladigan negative adverblar yodlab olsak zarar qilmaydi. Bundan yana ko'p aslida. Endi men to'plab olganlarim shular. Hardly, never, seldom, rarely, hardly ever usable. Only then, not only o'rtada qanaqadir gap keladi bu ikkitalik qism. But also no sooner, ya'ni xuddi shunaqa. No sooner than, mana bu zen kichkina bo'lish kerak chunki bu gapni davomi. Scarcely, only later, nowhere, little, only in this way, in no way, on no account, in no circumstance. All right. Mana bu bizning negative adverblarimiz ekan. Hozir kelinglar shularni hammasiga bo'lmasa ham hujumimiz. Ancha-munchasiga misol ko'rib chiqaylik. So, first one, hardly bilan tuzilgan gapimiz. Hardly had I got into bed when the telephone rang. Endi buni abishni holatiga tasvir anaqa qiladigan bo'lsak, bu endi inversion holati chunki hardlyni men gapni boshiga oldim. Had the subjectdan oldinga oldim, ya'ni savol holatiga keltirib oldim, lekin nuqta qo'yaman, savol qo'ymayman, chunki bu savol emas. Agar hardlyni o'chirib tashlasam, mana bu savolga aylanib qoladi. Oddiygina biz o'sha ishlatadigan savol gapimizga aylanadi. Endi bu savolga aylanmayotganining sababi biz negative ma'no beradigan adverbni gapni boshiga qo'ydik. Kim? Endi uni bu yerda tushunadi ingliz odam, bu inversion ishlatyapti deb. So hardly had I got into bed when the telephone rang. Telefon jaranglaganida, telefon chaqirganida men endigina arang joyimga yotgan edim. Endi yotdim, shunaqa telefon jaranglabdi. Borib turib olgan. Nu anaqa simli damashin telefon nazar tutyapti. All right, second one. Never had she seen such a beautiful sight before. U oldin hech qachon bunaqangi go'zal manzarani ko'rmagan. Xo'p, kelinglar shuni mana bunaqa aylantirib ko'raylikchi. Qanaqa bo'lardi o'zi normal holati. Bu inversion holati. Never gapi boshda kelyapti, savol holatda kelyapti. She had never seen such a beautiful sight before bo'lar edi agar buni oddiy abishni gapda yozadigan bo'lsak. Xo'ta shu gapni biz inversionga aylantirganmiz. So seldom do we see such an amazing display of this of dance. Biz kamdan kam bunaqa ajoyib raqs ko'rgazmasini ko'ramiz. Rarely will you hear such beautiful music. Kamdan kam bu ham, rarely ham. Kamdan kam bunaqangi go'zal qo'shiqni eshitasiz. Only then did I understand why the tragedy had happened. Hop. Nega bu muammo yoki tragedy nima bo'lardi? Yomon hodisa, tragediya bo'ladi. Sodir bo'lganini faqatgina ana shunda tushunib yetdim. Aytaylik, kimdir kelib turib unga tushuntirib bergan, nimaga unaqa bo'lgan, sababi nima, shuni tushuntirib bergandan keyin ana shundagina men tushunib yetdim, deyapdi. Qaranglar, bu understood bo'lgan, tushundim, past simple bo'lgan. Past simple-da endi men savolini yasayapman. Did-da oldinga olib chiqib, only then-ni boshiga qo'yganman. Buni oddiy holat qanaqa bo'lardi? I understood why the tragedy had happened only when she explained me. Aytalik, u menga kelib tushuntirib berganidan keyin men tushundim degan bu oddiy gap bo'lgan. Endi buni inversionga aylantirganda sal boshqacharoq holatda bo'ladi. Men bu bizga kerak bo'ladigan shu kalit so'zimiz negative adverb only then ishlataman. Kim men bitta understood bo'lgan bo'lsa, past simple bo'lsa, men savol yasab olishim kerak-ku. Did-da subjectdan oldinga o'taman. More examples. Not only does he love chocolate and sweets, but he also smokes. Only then, not only, mana buni hammasiga e'tibor berayotgan bo'lsanglar, adverb kelyapti, sirasi og'izlariga kelyapti, ya'ni yordamchi fe'l boshida kelyapti. Ya'ni savol holati kelyapti. Bu yerda ham not only
Aslında bu he nisbatan loves chocolate bo'ladi. Lekin men savolini yasayman present simple, right? Not only does he love chocolate and sweets, u nafaqat shokolad va shirinliklarni yaxshi ko'radi, balki u chekadi ham. Alright. Not only but also da ikinci kısmı o'zgarmaydi. Men bu but'dan keyingi qismiga temaymiz. Masalan, but also does he smoke deb qo'ymaylar. İkinci kısmını ham inversion qilmaymiz. Mana bu hozir ko'rib chiqyapgan hamma misolimizda mana bu adverbdan keyin sırası inversion keladi. A iki qismlik bo'lsa, ikinci kısmı tegilmaydi. İkinci kısmı o'zgaradiganini hozir bundan keyingi anaqa page'da ko'ramiz. No sooner had we arrived at home than the police rang the doorbell. Uyga yetib kelishimiz bilanoq politsiya eshikni anaqa zvonokni chaldi deyapti. Xo'p, bu inversion mas normal sentence holatida no sooner bilan yozilmagan, as soon as degan struktura bilan yozilgan bo'ladi. Endi biz uni as soon as ni biz uyga kirib kelishimiz bilanoq politsiya o'sha zvonokni chaldi degan gapni inversion qilishimiz uchun bizga negativ ma'no kerak. Negativ ma'no beradigan adverb kerak. Shuning uchun as soon as, ya'ni bilanoq degan adverbni biz no sooner than ga aylantiramiz. Va shunda no ishlatganimiz uchun bu negativ ma'no berayotgani uchun inversion qilishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda ham no sooner qismi inversion ga aylanadi, ya'ni past perfect bo'lgan we had arrived bo'lgan had we dan oldin o'tdik. Than qismiga temaymiz. The police rang. Did the police ring deb qo'ymaymiz. Ikkinchi qismi inversion ga aylantirilmaydi. Xo'p, scarcely had I got off the bus when it crashed into the back of a car. Scarcely bu ham arang degan ma'no, shu hardly ga sinonim, rarely ga, barely, seldom ga sinonim bo'ladi. Negative ma'noda kelyapti. Birinchi qismi had I got off. Past perfect bo'lgan ekan, past perfect. I had got off the bus when it crashed into the back of a car degan gapni biz inversion ga aylantiryapmiz. Ya'ni avtobus mashinaning orqasiga urilganida men avtobusdan chiqib bo'lgan edim degan gap. Endi men avtobus mashinaning orqasiga urilganida men arang avtobusdan chiqib bo'lgan edim degan inversion ga beryapman va men qanaqa qiyinchilik bilan arang chiqib olganimga urg'u beryapman-da. Scarcely had I got off the car. Got off the bus. Avtobusdan arang chiqishga ulgurdim bu mashinaning orqasiga urilganda. Urilishidan oldin chiqib olgan lekin. Вот mana shu qanchalik qiyinchilik bilan qilganiga urg'u beryapti. This is the last one. I know you are bored and confused. Misollar ko'rayapmiz, hozir uni maydalab ko'p chiqamiz. Only later did she really think about the situation. Only later ekan, bu yerda did she really think about the situation? Holat haqida keyin u rosta kamiga o'ylab ko'rdi. Sal keyinroq o'ylab ko'rdi, deyapti. Qan nima desa bo'ladi? Biroz vaqtdan keyin u nima bo'lgani haqida yaxshilab o'ylab ko'rdi. Right, bu yerda ham oddiy holat qanaqa bo'lgan? She really thought think ikkinchi fe'l holati about the situation later bo'lgan. Later o'zi turgan. Endi men buni bizda men bu adverblarni ko'p chiqdik-ku. Only laterimiz bilan tuzishimiz mumkin-da inversionni. Aşo later oldiga only'ni qo'yamanda, keyinroq bo'lganiga urg'u berishni only'ni qo'yib turib, keyinroq u keyin mashu bo'lgan hodisa haqida o'ylab ko'rdi deb turib, o'sha keyin qilinganiga urg'u beryapman. So, congratulations, that's enough with examples. Now, let's kind of focus on more actually we have negative adverbs and mana bu qismida hozir mana bitta ko'rganimizda, tak bitta not only no sooner qismi mashu ikkita gapdan iborat bo'lgan ekan va ikkinchi qismida inversion emas, birinchi qismida inversion ishlatishimiz kerak edi. Endi mana bular bilan not until, not since, only after, only when, only by, mana bu shu 5 ta negative adverblarimiz bilan ikkinchi qismi inversion qilinadi, birinchi qismiga tegilmaydi. Narigi hozir ko'rganimizni ikkita misolimizni teskarisi bo'ladi. For example, not until I saw John with my own eyes did I really believe he was safe. Johnni o'zimni shaxsiy ko'zlarim bilan, o'z ko'zlarim bilan ko'rmagunimgacha, not until, ko'rmagunimgacha, ammo qismni tarjima qilyapman, not until I saw. Johnni o'z ko'zlarim bilan ko'rmagunimgacha, uni safe, like unga hech narsa bo'lmaganiga ishonmadim. Uni o'z ko'zlarim bilan ko'rmagunimgacha, uni yaxshiligiga, u sog' salomat ekanligiga ishonmadim.
deyapti. Ya'ni men uni o'zim ko'zim bilan ko'rganimdan keyin unga ishondim demoqchi-da. Ya'ni bo'lmasa men uni o'zim ko'zim bilan ko'rmasam ishonmayman deb turib, shunga urg'u beryapti. O'zim ko'rishim kerak deb turib. Gap kuchaytirib beryapti. All right, not since Lucy left college had she had such a wonderful time. Hop. Lucy kollej bitirganidan beri bunaqangi hali ajoyib bir vaqtini o'tkazmagandi. Bunaqangi zo'r kun bo'lmagandi u uchun. Ya'ni kollej bitirganidan beri, masalan, aytaylik 2015-yilda kollej bitirgan, o'shandan beri faqat ish, kemir 2023-yilda yangi yilda bir zo'r turib bayram qilishgandi. Keyin o'rtog'i aytadi, Lucy ham mazza qilib o'ynagan, kulgan, xullas enjoy life qilgan. Keyin o'rtog'i aytadi, Lucy kollej bitirgandan beri xafa bo'lib yurdi, faqat ishlayotgandi, hech o'ziga vaqt ajratmayotgandi. Kollej bitirgandan beri bunaqangi zo'r kunni o'tkazmagan edi deb turib, mana shu kollejdan beri, kollej bitirgandan beri bo'lgan vaqtga urg'u beryapti. Shuning uchun ham not since va had. Qaraylik ikkinchi qismi. Lucy left college bu birinchi qismi. Lucy did Lucy leave college demayapman yoki men aytdim not until did I see John demayapman. Ikkinchi qismini passivga inversionga aylantiraman. One more. Only after I had seen her flat. I had seen her flat. Had I seen her flat demayapmiz. Birinchi qismini inversion qilmayapmiz. Did I understand why she wanted to leave there? Men uni kvartirasini ko'rganimdan keyin nima uchun u u yerda yashashni xohlayotganini tushundim. Shu ko'rganimdan keyingina tushunib yetibman-da. Ko'rmagunimgacha tushunmaganman. Vot ko'r bo'lganimdan keyin degan qismiga urg'u beraman. Ko'rmasam tushunmasdim degan ma'no chiqib kelyapti. And the last one. Only when we had all arrived home did I feel calm. Bu yerda ham when qismiga tegilmaydi. Mana bu ikkinchi qismiga inversion qilyapmiz. Did I feel calm? Ya'ni past simple bo'lgan. I felt calm bo'lgan buni anaqasi oddiy holat normal sentence holati. Endi bu yerda inversion qilib olyapman. Did I feel calm? Uyga yetib kelganimizdan keyingina, uyga yetib kelganimizdagina men o'zimni anaqa sokin his qildim deyapti. Uyga yetib kelmaguncha anaqa bezovta bo'lavergan, hech o'zini bosolmagan. Uyga yetib kelgandan keyin finally home sweet home deb turib mazza qilgan. Вот mana bu narsa mana ikkinchi qismi o'zgaradigan mana 4 ta misolimiz ekan. So let's continue. Actually one more. Sorry. Only by working extremely hard could we afford to eat. Only by faqatgina nimadir qilish orqali shunaqa bo'ladi degan holat. Ya'ni only by working extremely hard bu yer tarjimasi juda ham qattiq ishlash orqali biz ovqat sotib olishga anaqa biz ovqatni sotib olishga yetarli pul ishlaymiz deyapti. Ya'ni we afford could we afford to eat degani we will have enough money to buy food degan ma'no. Ya'ni nima desa bo'ladi? Ro'zg'ori qila olamiz demoqchi-da. Juda ham qattiq ishlash orqaligina biz ro'zg'ori eplay olamiz demoqchi. So bu yerda ham we could afford to eat bo'lgan, could deb bu yerga olib o'tganman va ikkinchi qismiga ikkinchi qisminigina mana bu only by qismini tegmayapman, bu tomonini inversionga aylantiraman. So probably you already understood how to make inversion. Demak, inversion qilish uchun bizda shu maxsus so'z bo'lishi kerak ekan, negativ ma'no beruvchi adverb, uni boshiga qo'yarkanmiz. Har doim negativ beruvchi adverb boshiga qo'yiladi inversionda. Undan keyin gapimizni o'sha inversiya qilayotgan qismini savol holatga aylantirib olishimiz kerak. Lekin oxirida nuqta qo'yamiz, so'roq belgisini emas. Xo'p, endi inversionni conditionallar bilan, ya'ni o'sha if gap, ifli gaplar bilan qanaqa holatda bo'lishini ko'rib chiqaylik. Bundan keyingi mavzuyla как раз Mr. Ibrohimovdanlar conditional mavzusi. Hozir mana bu ko'radiganingizlar sizlarga anchagina yordam beradi. I bundan keyin conditionalni ko'rsanglar, vot ikkalasi bitta bo'lib turib, вообще menimcha zo'r tushunchaga ega bo'lasizlar inshaalloh. So let's start. We can use inversion instead of if in conditional with had, were, should. This is quite formal. Va mana izohi qanaqa. If ni o'rniga o'sha conditionallarda if o'rniga biz had esingizda qolsin, were va should. Mana shu uchtasini xolos, boshqachasiga tuzib bo'lmaydi. Faqat had ishlatish mumkin, were ishlatish mumkin, should ishlatish mumkin va bu
xavotirmaylik, bu juda ham formal holat, ya'ni rasmiy bo'ladi, hech qanaqa bu norasmiy bir ko'cha tili, jargonmi, bir narsa yo'q. Unaqa narsa emas. Bemalol rasmiy insholada xohlagan speakingingizda ishlatishingiz mumkin. Normal conditional, ya'ni odatiy conditional qanaqa bo'ladi? Mana misolni ko'raylik. If I had been there, this problem wouldn't have happened. Agar men u yerda bo'lganimda, bu muammo sodir bo'lmagan bo'lar edi. Demak, bu o'tgan zamondagi conditional 3-formasi conditional in the past. Menimcha conditional sal biladiganlar bo'lsa, o'tgan zamon uchun conditionalda had fe'li uchun, bu tomonda would have fe'li uchun ishlatamiz. Ya'ni bu normal mana conditional holati. Endi men bu qoidada aytaman, inversion qilish uchun biz if tashlab o'ramizda, uni o'rniga agar gapimiz conditionalimiz had bilan kelgan bo'lsa, hadni subjectdan oldinga o'tamiz, I'dan oldinga o'tib qo'yamiz, bo'ldi, shu bilan muammo hal. Agar gapimizda were kelgan bo'lsa, were o'zini olib o'tamiz, were emasdan were-lik strukturasiga hozir to'xtalamiz, o'shani tushuntiray yaxshi. Hozir mana buni mana inversion qilgan holatimiz ko'raylik. Men aytdim, if tashlab o'ramiz, hadni oldinga o'tib o'tamiz dedim. Conditional with inversion. Had I been there, this problem wouldn't have happened. İkinci qismiga temisiz, if-li qismini o'zini inversiyaga aylantirasiz. Had I been there, savol emas bu. If I had been there, had I been there. Qaraylik qanaqa o'zgaryapti va bu narsa mana bu struktura anchagina advanced bo'ladi. Bemalol buni insholada, speakinglarda ishlatishingiz mumkin, faqat natural chiqish kerak. Buni ishlatishdan oldin buni majburlab tiqayotganingizni ko'rsatib qo'ymasligingiz kerak edi. Tabiiy ishlata oladigan darajada yaxshilab tushunib o'rgan bo'lish kerak. Buning uchun ko'proq mashq qilish kerak. Hozir mana headligini ko'rib chiqdik, endi worldligini va shouldligini ko'rib chiqamiz. Next page please. Normal conditional. Worldlik berib qo'yin. If I were you, I would definitely marry him. Xo'p, bu ikkita dugonalar bir-biri bilan gaplashayotgan ekan. Were va bu tomoni would-lik if conditional formulasi bu qachon ishlatiladi? Hozirgi yoki kelasi zamonga nisbatan unreal conditionlarda, noreal bo'lgan, bu hech qachon amalga oshmaydigan situationlarda biz birinchi qismiga if qismiga were yoki fe'liksi past simple, ikkinchi qismiga would ishlatar edik. Bu yerda aytibdi dugonasiga, agar men seni o'rningda bo'lganimda, men to'chna unga turmushga chiqqan bo'lardim, deyapti. Xo'p, bu yerda unreallik shuki, masalan, Sara bilan Lily gaplashayotgan bo'lsa, Sara Lilyga shu gapni aytgan. Sara hech qachon Lilyning o'rnida bo'la olmaydi. Bu unreal, bu noreal. Impossible, right? Mana bunaqa unreal holatlarda mana shu struktura ishlatiladi. Inversiyasini ko'raylik. Shunchaki if tashlasangiz, were subjectdan oldinga o'tadi. Savol holatini yozasiz. Conditionallarda negative adverblar kerak emas. Were I you, I would definitely marry him. Men seni o'rningda bo'lganimda, men unga toshni yerga tekkan bo'lar edim, deyapti. So, yeah, one more example. If you see John, tell him that I'm looking for him. Agar Johnni ko'rsang, unga aytib qo'y, men uni qidirayotganimni, deyapti. Bu if conditional birinchi strukturasi. Oddiysa, present simple, future simple. Endi bunda buyruq gap bo'lgani uchun ikkinchi qismi buyruq gapda present simple deb beriladi. Shuning uchun will qo'yilmagan. Xo'p, agar bunaqa holatida mana had bo'lsa had olib o'tardik, were bo'lsa yo were olib o'tardik va should bor edi. Mana bu yerda had ham yo'q, were ham yo'q. Bunaqa present simple da kelgan holatida should ishlatamiz. Harry Potterdagi gap esingizdami? Should he fail degan gap bor. Should he fail, I should presume that Lord Voldemort will turn to you. Agar u bu ishni qila olmasa, men taxmin qilamanki Lord Voldemort bu ishni senga topshiradi degan gap berdi. Should he fail turdi. Buni ham inversion, mana bunaqa holatda men bu conditional birinchi strukturasida present bilan kelgan strukturasida biz if tashlab o'rib o'rniga should deb yozamiz. Should you see John? If you see John, should you see John? Johnni ko'rsang degan bu. Mana bu should if bildiradi, faqat bu urg'u beradi. O't Johnni agar ko'rsang, oy, ko'rib qolsang iltimos, realni aytib qo'ying, men uni qidirib yuraman. Qarzini bermayapti degan ma'noda. O't katta urg'u beryapti, Johnni ko'rsang, mabodo Johnni ko'rib qolsang, iltimos aytib o'rgan, men uni qidirib yurganimni deb bir bosim bilan, strong emotion bilan aytibdi. Xo'p, men bitta narsani aytishim kerak. Faqat were-lik yozibman. Nimagadir past simple ishlatsak ham bo'ladi. Men bu unreal holatda men hali aytib o'tdim. Were ishlatishimiz mumkin va past simple ishlatishimiz mumkin. Tasavvur qilaylik, men bitta if I let's actually let me use word.
Word'da hozir yozib shuni ko'rsatib o'raman. So let's say if Sarah came, I would definitely feel it. Agar Sarah kelgan bo'lganda, men uni aniq his qilgan bo'lardim. Sarani his qilarkanda, juda ham yaxshi ko'rarkan. U kelgan bo'lganda, men uni his qilgan bo'lardim. Endi buni bu oddiy inversion, oddiy conditional. Buni inversionga aylantiradigan bo'lsak, bu yerda were yo'q, had yo'q. Bu past simple, shouldni faqat presentda ishlatamiz. Past simple bo'lsa, o'tgan zamon bo'lsa, men bitta, men bu came fe'l ikkisini were bilan berishimiz kerak. Were I to were Sarah, I'm sorry, were Sarah to come qilasizlar. Men bu came pastni were'ga o'zgartiramizda, to come qilib qo'yasizlar. Men bitta har doim to fe'li biri kelishi kerak. Men bu came fe'li to lik fe'li biriga o'zgaradi, boshiga were qo'yasizlar. Were Sarah to come, agar Sarah kelsa degan ma'no chiqadi shunda. Bu tomoni bir xil. I would definitely feel it. Demak, if tashlab o'rarkansiz, were qo'yarkansiz, mana bu fe'lni ikkisini to fe'lni birga aylantirib qo'yarkansiz. Juda ham oson, hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Xo'p, margin davom ettiramiz. So, yep, let's continue. Now, it's time for challenge. Qulab qolmadinglarmi? Mana bu 3 ta gapni chatda, kommentlarda inversionga aylantirib ko'ringlar qani. So, go on. Qaysi chatda yozyapsizlar? Xo'p, Akbar's blog bo'lsa sarib bo'lmaydi. Yo'q, bunda faqat were ishlatamiz. Qarang, men atayin urg'u berganman. Had, were va should. Bu yerda I keladimi? She keladimi? Faqat were. Men bu example'imizga ham qarang. Hozir bir daqiqa. I ga nisbatan were ishlatmaymiz-ku, I ga nisbatan was ishlatamiz-ku. Bu yerda men bo'lmasa was ishlatgan bo'lardim. Vot bu in unreal ekanligini buni bundan keyingi yanunda o'rganasizlar. Webinarda, conditionalda. Unreal bo'lgani uchun was ishlatilmaydi, were ishlatiladi. Inversion ham faqat were qo'yishingiz kerak. Birinchisi, if I knew that he was ill, I would not tell him the truth. Agar uni kasalligini bilganimda, bilgan bo'lganimda, men unga haqiqatni aytmagan bo'lardim, debdi. Hamma fe'llarni oldidan to qo'yasizlar, fe'lni birinchi holatiga aylantirib qo'yasizlar. Bo'ldi, hech qanaqa qiyinchilik yo'q. Muxlisa were I to know bo'ladi to'g'ri. Qolgan qismi o'zgarmaydi. Were I Akbar's blog to'qib ketgan. Xo'p, Shahriyor, was I to know demaysiz, were ishlatasiz faqat. Men bitta ko'rsatganimda were bor edi, had bor edi, should bor edi, xolos. Was yo'q edi, yaxshilar. Were I to know he was ill, were I to know that he was ill, virgul bag'a shunoqcha ketaveradi. Ikkinchisiga o'tamiz. Ikkinchisini qilinglar. If I had enough money ni qilinglar. If she had enough money, she would buy that perfume. Had she enough money deganlar xato. Sherzod Omonov, Mr. Sherzod Omonov. Yes, were she to have. To'g'ri bo'ladi. Were she to have. Had she enough money deganlar xato. Chunki men bu had past simple, yaxshilar. Bu past simple. Past simple bilan biz hozir tushuntirdim. Were subject ishlatasizlar va to fe'li biri. Men buni fe'li biriga aylantirish kerak. Bu have ega bo'lmoq. Bu had fe'li uchun emas. Past perfectdagi had qo'shimcha emas bu. Bu bor bo'lmoq, ega bo'lmoq degan qo'shimcha. Demak, were she to have enough money bo'lardi. Were she to have enough money? Va uchinchisi, if it had not rained yesterday. Uchinchisiga o'tamiz, marhamat. Nimaga had o'zgardi? Chunki bu, aytdim hozir, egalik qilmoq degan fe'l. Bu
head fe'li uchmas, ya'ni past perfectdagi bu yordamchi fe'l emas, bu o'zi mustaqil ma'noga ega bo'lgan, bor bo'lmoq, ega bo'lmoq degan fe'l. Shuning uchun bu past simple. So, bu tomonda qanaqa bo'ladi uchinchisi? Nancy, xato. Hop. So. Yok, Nancy, xato. Okay, uchinchisi. Had qanaqa bo'lardi uchinchisi? Had it not rained yesterday. İkita versiyali bo'ladi. Had it not rained yesterday yoki hadn't it rained yesterday. Mana bu notni xolisanglar had bilan birga o'qitinglar. Xolisanglar had o'zini olib o'tib, itdan keyin not joyida qolaversin. Had it not rained yesterday yoki hadn't it rained yesterday, we would have played football bo'lar edi. Okay, challenge is over. Now let's talk again. Bitta uyg'onib oldik, ha? Uyqusirayotganda. So, endi yana bitta holat bor, inversionni adverbs of place bilan. Hozirgacha, shu kungacha, voy shu kungacha deyman. Hozirgi daqiqagacha biz sizlar bilan adverbs of time da ko'rdik, inversionlarni. If ham aslida adverbs of time like bog'lovchi, mana bu never, hardly ever, mana shular hammasi adverbs of time edi. Endi adverbs of place bilan ham ba'zan kelishi mumkin. Mana bu ikkita oddiy gapga qaranglar. All the money we had lost was on the table. Biz yo'qotgan barcha pul stol ustida edi. Kinga gapga qaranglar. Normal sentence. Bu ham oddiy gap ekan. The knights came round yoki around farqi yo'q, the corner. Knights ritsarlar round the corner deganda ham bu burchak atrofiga kelishdi, o'tta chekaga o'tishgan bo'ladi-da, unda domalov bo'ladi. So, endi buni inversion qiladigan bo'lsak, adverb of place degani bu o'rin joyni bildiruvchi ravishlar hisoblanadi. Bu yerda on the table adverb of place bo'ladi. Chunki qayerda degan savolga javob berish kerak. Qayerda? Stol ustida. Adverb of place shu where degan savolga, ya'ni qayerda degan savolga javob beradi. Round the corner shu burchak atrofiga, burchakga kelishdi, to'planishdi deyapti. Qayerda? Burchakda. Inversionni qilib ko'raylik shular bilan. Inversion qilayotganda o'sha adverbs of place gapni boshiga qo'yamiz. Ya'ni mana bu on the table, round the cornerlarni gapni boshiga olib o'tamiz. Bu tamomni yana o'sha savol holatda ketaveradi. Va bu ham bemalol formal, literal, adabiy va rasmiy holatda xohlagan holatingizda ishlatishingiz mumkin. On the table was all the money we had lost. All the money we had lost, biz yo'qotgan barcha pul was edi, stol ustida deyapti. Biz yo'qotgan barcha pul stol ustida edi, was. Demak, mana bu gapimizni verbi was edi. Demak, on the table was all the money we had lost bo'ldi. Was bu yerga o'tdi. All the money we had lost qilib yozib qo'ydi. Yoki bunisini ko'raylik. Round the corner came the knights. See? Round the corner subject oldiga, ya'ni shuni joyini almashtirib qo'ydim. Came the knights. Bu yerda mana bu did the knights come deb yozish shart emas. Mana bu round the corner o'zini bu yerga olib o'tasizlar. Qolganini savol holatini yasash shart emas. Mana bu came o'zini yozib turib the knights deb qo'yamiz. Mana bu came bilan fe'l bilan mana bu knights subjectga o'rnini shuni almashtirasiz. Lekin savol yasash shart emas, did qo'yish shart emas. Bu yerda ham mana bu all the money we had lost, biz yo'qotgan barcha pul, bu hammasi bitta subject. Was esa mana shu gapimizni egasi edi. Bu yerda was bilan all the money'ni shunoq joyini almashtirib qo'yganmiz xolos. So I guess this is not very difficult. Another one. Yana bitta holati bor inversion ishlatishi. So adjective va o'rtada qanaqadir gap that keladi. Xo'sh, mana oddiy holatini ko'raylik. The girl was so beautiful.
that nobody could talk of anything else. Qiz shunaqangi chiroyli ediki odamlar boshqa hech narsa haqida gapira olmadi. Hech kim uni chiroyidan boshqa hech narsa haqida gaplasha olmadi. Ya'ni qiz shunaq balga kirib kelgan, vot hamma faqat unga qarab uni gapiryapti, uni tasvirlayapti. The food was so delicious that we ate every last bite. Ovqat shunaqangi shirin ediki, biz har bitta tishlamini, ya'ni ushog'ini ham yeb qo'ydik degan ma'no chiqadi o'zbekchasiga. Uni butkul hammasini yedik. So mana shularni mana aylantirishimiz mumkin inversion bilan. Ko'raylik qanaqa bo'ladi. So adjective z bilan inversion ishlatishimiz mumkin. So mana inversion holati birinchi gapimiz. So beautiful, demak so plus adjective gap oldiga chiqadi. The girl was bo'lsa, men bu the girl was savolga aylantirib olaman. Men bu was ana girldan oldinga olib o'taman. So beautiful was the girl that nobody could talk of anything else. Zdan keyingi qismiga tegmaymiz. U qismi o'shandagicha qoladi. So beautiful was the girl. The girl was so beautiful. Qaray, qanaqa o'zgaryapti. So beautiful olib o'tdim. The girl was inversion qilib oldim. Kim bo'ldi? Qolgani shundagicha ketaveradi. Kinga gapimizni ko'raylik. So delicious, so delicious. Was the food was bo'lgan. Was the food qolgan qismi shunoqcha ketadi. That we ate every last bite. Do you have any questions guys so far? Any questions so far? If you have no questions, here is another challenge. Savolingiz bo'lmasa, mana keyingi challenge'imiz. Mana bu gaplarni 7 dona gap bor. Shularni aylantiramiz faqat bitta-bittadan. So, birinchisi. Marhamat, chatda yozishingiz mumkin. To'liq yozib, inversiya qilamiz. To'liq. Challenge qilamiz. Thank you deb ketavormanglar. Buni bajaringlar. John had never been to such a fantastic restaurant. Bizda negative ma'no beruvchi adverbimiz never bu yerda. Har bitta gapga 1 daqiqadan vaqt beraman, keyin tushuntirib ketaman challenge. O'zi birinchisiga uje tushuntirib ketyapman vaqt tugaydi. Never adverbimiz shu negativ ma'no beruvchi adverb, shuning uchun buni gapni boshqa olib o'tamiz. John had been bo'lib turibdi. Bu yerda auxiliary had bilan Johnni o'rnini almashtiramiz. Ya'ni qanaqa bo'lardi? Never had John been to such a fantastic restaurant. Keyingisiga o'tamiz. I in no way wanna be associated with this project. Vaqt ketdi, 1 minut. Da chatda yozayotganingizlar to'g'ri. Mana des. Ancha tushunibsizlar. Alhamdulillah, mashalloh. Kingsiga I in no way want to be associated with this project. No sooner yo'q. No sooner olmaymiz. In no way turibdi-ku. In no way o'zini olasizlar. Muxlisaniki to'g'ri. Miss Muxlisa Muhammedova. Did I want deb qo'yibsiz? Yo'q, did I want bo'lmaydi. Muxlisa bu present simple da turibdi. Nima bo'lardi? Xatoyingiz to'g'rilangcha. Mr. nuqta should qaydan oldingiz? If bo'lsa, keyin should olasiz. Nimaga should ishlatyapsizlar? Diora, Miss Diora. In no way do I want. Mana bunaqa bo'ladi. Miss Dioraniki to'g'ri. Xo'p, vaqtingiz tugadi. O'zim aytaman. In no way. Bu present simple auxiliary esa yordamchi fe'li do yoki does. I turibdi, I ga nisbatan. In no way do I want.
to be associated with this project. Actually, let me do one thing. Hold. Demek, ikinci sınıfı yapız. In no way do I want to be associated with this project. Ben de halatı böyle aldı. Üçüncü ge, merhamet. So, I guess it is visible. Korun yaptı, ama hamage, yaş. Üçüncü. They had no sooner eaten dinner than the ceiling crashed onto the dining table. İslat koyaman. No sooner bilan qanaqa yasalishini ko'rib olinglar. Birinchi qismini o'zgartirasizlar, ikkinchi qismiga tegmaysizlar. No sooner had they eaten topu doğru ucu bana anca çünü opsile. No sooner had they eaten dinner than the ceiling ucunu kabul işi bilen ula ucunu kabul işleri bilen patolog üstlerine kulağı düşüp dedi. Yani patolog yakılıp düşüp yani kulağı. Hop King ise I seldom leave my house so early. Acayip zor. Bana anca zor çumopsle. Alhamdulillah, maşallah. So. Seldom'ı boş kalbıtarken biz. Ve leave present simple bugün için. Do I leave? Seldom do I leave my house so early. Topu doğru. Hop, Kings'e. We would understand what had happened that night only later. Only later'ı bitti takım anaka esleti bu tamam. Only later koroluyla. Only later. Birinci kısmı uzgaradı. Only later. Ben bu kısmını. Only later gapı boş gözemez. Should nimaga oldik? Should yo'q-ku bu gapimizda. If yo'q-ku, if bo'lsa keyin shu to'lasizlar. Only later would we understand what had happened at night below. Only later would we understand. Mana bitta would we would understand tutdimi? Would deb yaqobat qo'ysizlar bo'ldi, boshqa hech qanaqa ortiqcha should putlar kerak emas. Bunisiga qaraymiz. Mana va nihoyat should bor. Endi should ishlatsanglar bo'ladi. The children should on no account go on their own. Bolalar nima bo'lgan taqdirda ham o'zlari ketib qolmasligi kerak. O'zlari bormasligi kerak debdi. Only later had it happened deb turib kimdir mana bu qismni aniq qilib olgan? Yo'q. Understand man bittim doğru düşünüyordu. Understand the topic. Kana kadar ha? We would understand the topic that night only later. Bu man bu. What had happened? Nima bo'lgani? Bu to'ldiruvchi bu. Bu gapimizdagi subject verb emas. U tomonini anaqa inversion qilmaymiz. Hop, bunisi qanaqa bo'ladi? Kommentda ko'pchilik to'g'ri yozibdi. On no account should children should the children go on their own bo'ladi. Mana shuni holat bo'ladi. Kommentda shunaqa yozganlar. Mana this. All right, the last one, oxirgisi. He understood little about the situation.
Little bilan beryapmiz. Understood past simple ekan. Yordamchi fe'limiz nima bo'ladi? Little boshiga qo'yib olamiz. Seven joy on qolib ketgan. On no account bo'ladi. Qolgan to'g'ri. Little yozishni boshlayapman. Did he understand bo'ladi to'ppa to'g'ri. Men bitta understood bo'lganmsa, past simple bo'lsa, past simple yordamchi fe'li did ni qo'ydim. Did he understand about the situation? Mana shunaqa holat. Xo'p, bitta mana conditionalikini shunaqa takrorlaylik, chunki juda ham ko'pchilik xato qilib qo'yapti. Qaranglar. Conditionalda if o'rniga biz ishlatamiz had, were, should. Agar conditionalimiz present simple bo'lsa, hozir bundan keyingi webinarda conditional o'tasizlar kakras. Kirishni tavsiya qilaman, kirib turib bir sinab ko'ringlar qani o'rgan qila olasizlarmi yo'qmi o'shani o'rgan bo'lib. Present simple bo'lsa, conditional qismimiz should qo'yasizlar. Past simple yoki were kelgan bo'lsa, were o'zini past simple bo'lgan bo'lsa, were qo'yib turib, keyin o'sha past simpledagi qanaqa fe'l kelgan bo'lsa, to fe'lni birga aylantirasizlar. Endi had kelgan bo'lsa, had fe'li uch kelgan bo'lsa, had o'zini subjektdan oldinga olib qo'yasizlar. Mana biz misolga o'xshagan. If I had been there bo'lsa, had been, had fe'li uch kelyapti. Had I been. Kings qan kings. Kings if I were you bo'lsa, mana were kelyaptimi? Were I you deysiz. If you see, mana bu see present simple. Present simple bo'lgani uchun shuddi qo'yamiz xolos, boshqa hech qachon shud qo'ymanglar o'zingizlardan o'zingizlar. All right. Do you guys have any questions? Thank you all. I hope you enjoyed the webinar. With love and respect, Mr. H. Yes, by the way, who is Mr. H? I am the Mr. H. Now, you get to know me. So, any questions, guys? Yes, ask. Give your question. Gapni inversiya qilishimizda gapni murakkablashtiryapmiz. Advanced darajaga olib chiqyapmiz. Keyin mana bitta ko'rsatganimda ko'rganmisiz agar 8lik insholada inversion ishlatiladi. Ishlatsangiz 30 daraja 8lik ekanligini bilishadi. Hech bo'lmasa bitta gap ishlatib qo'yishingiz kerak. Butun inshoingizni inversion bilan to'lib chiqmang lekin. Gapga urg'u berish uchun qaysidir qismiga o'sha nimadir qismiga ma'noni kuchaytirib berish uchun inversion ishlatiladi. All right, thank you very much. I see no questions. I hope you really enjoyed. Hamcha juda ham hammaga ma'qul bo'ldi. Barchaga kattakon rahmat. Qatnashganingiz uchun, vaqtingiz uchun rozi bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.